Ya ha koşma. Ha yol bosan. Toshkent ketyapman. Bir petakka boraychi. Hey, o'zingizni qiynab petakda nima bor? Akar taksi ilovasi orqali taksi chaqiring. Akar taksi? Akar taksi. Mana qarang. Telefoningizni olasiz. Akar taksi ilovasiga kirasiz. Manzilni belgilab, buyurtma tugmachasini bosasiz. Bo'ldi. Rahmatsizga qo'shni. Akar taksiga rahmat. Yaha, rahmatsizga ukajon. Menga emas, akar taksi ilovasiga rahmat. Sizni ham petakdan ovora qildiga. Aka men petakda mijoz kutib o'tirmayman. Yo'q, akar taksi ilovasi orqali buyurtma qabul qilaman. Ha, yaxshi, yaxshi. Ya, ani yana bitta mijoz Toshkentga. Ya? Gaplashib ketadigan bo'ldinglar. Hayday bo'lmasa ketdigan bo'lsa. Akar taksi ilovasi. Taksi, pochta va yuk tashish xizmatlaridan foydalaning.